Navbatdagi lavhamiz prezidentimizning ichki ishlar organlari xodimlarini ijtimoiy himoya qilish tizimini yanada yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi haqida. Kuni kecha ichki ishlar vazirligi xodimlarining bir guruhiga ipoteka kreditidan foydalangan holda turar joy sotib olish uchun dastlabki badal puli ajratildi. Mamlakatimizda ichki ishlar organlari faoliyat samaradorligini oshirish, soha xodimlarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash borasida ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 8-fevraldagi ichki ishlar organlari xodimlarini ijtimoiy himoya qilish tizimini yanada yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori muhim dasturil amal bo'lib xizmat qilyapti. Mamlakatimizda barcha sohalarda bo'lganidek, ichki ishlar organlarida ham keng ko'lamli islohotlar olib borilmoqda. Prezidentimizning 118-sonli qaroriga muvofiq, anchadan beri tizimda muammoli bo'lib qolgan xodimlarni uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha yangi imtiyoz belgilandi. Ushbu qarorga muvofiq, 500 nafar xodimlarni uy-joy sotib olish uchun dastlabki 25% badal pullarini to'lab berilishi bo'yicha buyruq imzolandi. Quvonarlisi, ushbu xodimlarning 31 nafarini aynan xotin-qizlar tashkil etilishi, ayollarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va ijtimoiy himoya qilish borasidagi ishlar tizimli olib borilayotganligini dalolat beradi. Tadbirda ichki ishlar vazirining buyrug'i bilan bir guruh xodimlarga uzoq muddatli ipoteka kreditidan foydalangan holda turar joy sotib olish uchun dastlabki badal puli ajratilganligi haqidagi sertifikatlar tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Uyda tinchib bo'lsin yigit deng deb bejiz aytilmaydi. Mana bugun quvonchli kun, 3ta farzandimiz bor. Davlat tomonidan beriladigan uylarni dastlabki badal pulini to'lab berishda katta hissalarini qo'shib amaliy yordam berishdi. Biz oilaviy xursandmiz. Oilangiz tinch bo'lsa, ishda ham unum bo'ladi, samara bo'ladi. Elga xizmat qilgan odam hech qachon kam bo'lmas ekan. Xonadonimizda juda ham xursandchilik kun. O'g'lim shu tizimda 10 yildan beri ishlaydi. Uyi bosh badalini to'lash juda ham xursandman. Ishonamanki, farzandlarimiz bundan keyin sadoqat bilan O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilishadi. Sertifikat topshirish jarayonlari o'ziga xos konsert dasturiga ulanib ketdi.